assalomu alaykum aziz muxlis tramp ukrainadagi urushni yigirma to'rt soat ichida tugatishi mumkinligini aytdi aqshning sobiq prezidenti donald trump agar u hozirda amerika ma'muriyati rahbari lavozimida bo'lsa bir kun ichida de ukrainadagi mojaroni tinch yo'l bilan hal qilishga erishish mumkinligini aytdi hozir ham agar men aqsh prezidenti bo'lganimda yigirma to'rt soat ichida bu dahshatli urushni tugatish haqida muzokaralar olib borishim mumkin edi deb yozgan u tarmoqda tramp aqshning amaldagi prezidenti Joe Biden ma'muriyatning ukrainaga nisbatan xatti harakatlarini izohlar ekan kiyevga millionlab dollarlik yordam jo'natmay mojaroga kelishuv bilan chek qo'yish kerakligini doim ta'kidlab keladi bundan tashqari tramp aqshning harakatlari tufayli ukrainadagi mojaro jahon urushiga olib kelish mumkinligidan ogohlantiradi